Azaldan Toshkent viloyati va Tatariston Respublikasi qardosh xalqlar hisoblanadi. Bu viloyat hamda Tatariston Respublikasi o'rtasida o'zaro munosabatlar va biznes loyihalar yo'lga qo'yilgan va bugungi kunda bu loyihalarni keng ko'lamli amalga oshirish hamkorlik ishlari olib borilmoqda. Bugun aynan Toshkent shahrida Hilton mehmonxonasida Toshkent viloyat hokimi Zoir Mirzayev hamda Tatariston Respublikasi prezidenti Rustam Minnixanov o'rtasida o'zaro muloqot bo'lib o'tish arafasida turibdi. Hozir muloqotga tayyorgarlik ishlari, jarayonlar ketmoqda. Tafsilotlar bilan batafsil tanishtirib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Bugun poytaxtimizdagi Hilton mehmonxonasida Toshkent viloyat hokimi Zoir Mirzayev Rustam Minnixanov bilan uchrashdi. Ta'kidlash joizki, Toshkent viloyati va Tatariston yaqin hamkor hududlar sanaladi. Ikki hudud o'rtasida 2019-yil rasman yo'lga qo'yilgan hamkorlik natijasida bugun hududda 10 dan ortiq qo'shma korxonalar, savdo va xizmat ko'rsatish obyektlari faoliyat olib bormoqda. Rustam Minnixanov boshchiligidagi delegatsiya shu vaqt oralig'ida 3 marta viloyatimizda bo'ldi. Qator yangi loyihalarga start berildi. Tatariston delegatsiyasi bilan uchrashgan Zoir Mirzayev mehmonlarga Toshkent viloyatida bugun amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari, yangilanishlar, rejalar xususida so'zlab berdi. Shuningdek, o'zaro aloqalarni yangi bosqichga ko'tarishga qaratilgan bir qator ikki tomonlama manfaatli takliflar muhokama qilindi. Muloqotda savdo-iqtisodiy, ijtimoiy-madaniy, qurilish va arxitektura sohasidagi hamkorlik imkoniyati va istiqboli yuqori baholandi. Samimiy do'stona ruhda o'tgan muloqotda tomonlar esdalik sovg'alari almashishdi. Rustam Minnixanov Toshkent viloyati hokimini Tataristonga mehmonga taklif etdi. Tomonlar tez orada biznes doiralari vakillari uchun maxsus muloqot tashkil etishga kelishishdi.